Assalomu alaykum, baraka chorva house obunachilar, hurmatli obunachilar, bugun to'g'rimiz arzon chagan firmalardan video berib qo'yamiz. Mana ko'p. Mana layklarni bosib qo'yamiz. Hurmatli obunachilar, layklarni bosib qo'yamiz. Pastda telefon raqamlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana shu obunachilarni olib sigir qilaman deganlarga, mana do'st yemasin. Zo'r sigir bo'ladi. Mana layklarni bosib qo'yamiz. To'qol variantidan. Mana. Yeb ichmasa qaytarib olib kelaverasizlar. Mana so'zkalar. Reklama bosib qo'yasizlar. Obunachilar, bunaqa obunachilardan ko'p. Mana endi. Mana. Obunachilar yeb ichadi ular. Kasal mol emas, soppa-sog'. Mana kelaverasizlar. Azarbeyda joylashgan. Beramiz. Mana yana gibrid. Mana. Gibrid. Ko'rib olasizlar. Mana. Obunachilar, ko'rib tilaklarni bosib qo'yamiz. Mana. Obunachilarning zo'rlaridan kelgan. Mana. Mana. Bular hali yoshiga to'lmagan bular. Bu buzoqlar. Mana. Yoshiga to'lmagan buzoqlar. Turug'ini qarang. Mana endi. Buzoqni qaranglar. Bitta arzonni ham bor. Mana. Arzon mol bor bu yerda. Qimmat mol yo'q. Kelaverasizlar. Mana bu qacha. So'raganligi. Zo'ridan. Mana qacha. Obunachilar. Telefonda narxini so'rab kelib savdo qilaverasizlar. Mana. Mana. Bitta dona buqacha, hammasi obunachilar. Mana zo'ridan so'raganlarga. Mana. Bu 13 milliondan boshlanadi. Boshlanish narxi 13 million so'mdan. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, hozir bitta obunachilarimiz bor ekan. O'shani hozir videoni qilib beraman. Chiroyli qilib. Pastda telefon raqamlarini qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Layklarni bosib qo'yamiz.